Buxoro viloyatining Qorako'l tumanidagi avtomobillar va piyodalar foydalanish uchun mo'ljallangan 4 ta ko'prik foydalanishga yaroqsiz holatga kelib qolgan edi. Yillar davomida yuzaga kelgan yoriqlar, betonning nurashi, armaturalarning chirishi tufayli mazkur ko'priklar nafaqat avtomobillar, balki fuqarolarning ham foydalanishi uchun yaroqsiz va xavfli ko'rinishga kelib qolgan edi. Tuman hokimining topshirig'iga asosan bugun ushbu ko'priklarda qayta qurish ishlari amalga oshirilib, tumandagi 10 ta mahalla fuqarolar yig'ini aholisi va avtomashinalari o'tuvchi ko'priklar qurib foydalanishga topshirildi. Mana shu ko'prikning ahvolini men sizlarga aytmoqchi bo'lsam, oldinlar bu yerdan o'tib bo'lmas edi. Chang, tuzon. Bu mustaqilligimizning sharofatidan, davlatimizning xalqimizga g'amxo'rligidan deb bilaman. Juda ajoyib ko'prik qurildi. Mana shu yerda, mana shu qishloqda juda ko'p aholi yashaydi. 200 gektardan ziyod yerlari bor. Mana shu xalqning farzandlari, eng avvalo yosh farzandlarimiz maktabga borishadi. Yoshi ulug'lar mana bu tumanimiz markaziga va boshqa Buxoromizga borish uchun ham mana shu yerdan o'tishadi. Investitsiya dasturiga kirgan ushbu obyektlar Buxoro ko'prik qurilish montaj mas'uliyati cheklangan jamiyati korxonasi tomonidan qurilib, unda 5 milliard 200 million so'mlik qurilish montaj ishlari bajarildi. Tuman rahbari ushbu manzillarga tashrif buyurib, ko'priklarni foydalanish uchun tantanali ochilish marosimida qatnashdi. Ko'priklar avvalgisiga nisbatan 2 barobar keng bo'lib, eni 12, uzunligi 25 metrni tashkil etadi. Yangi ko'priklarni o'tkazish qobiliyati, harakat xavfsizligini ta'minlash darajasi keskin oshdi. Inshootlarning ikki tomonida piyodalar uchun yo'laklar barpo etildi. Madrahim Turdiyev, Abdulla Rajabov, Buxorodan.